o'zini oqlab chiqibdi haligi. Er nima uchun kerak degan anu xotin. O'zingizni oqlamang. Xonim, o'zingizni oqlamang. Qilgan ishingiz eng razil ishlardan edi. Qanaqasiga siz bu savolni bilmasangiz berasiz xalqqa. Sizni savol toningiz inkoriy savol deyiladi uni. O'zi er nima uchun kerak? Kerak emas degan ma'no bor tagida. Videoni hammasini ko'rmasdan turib noto'g'ri gapirib yuborishdi. Hammasini ko'rdi hamma. Siz o joyda aniq ochiq oydan aytyapsiz. Er kerak emas deyapsiz. Oila kerak emas. Nima uchun kerak er deyapti. O'zingizni himoya qila olasiz deyapti. Kerak bo'lsa pulni topasiz deyapti. Sizni sherlar, ilonlar, chayonlar hech narsa qila olmaydi hozir. Ya'ni signalizatsiya bor deyapsiz. Boshqa odamlarni aqli bilan o'ynashmang. O'zingizni aqlli deb o'ylamang uni. Siz aniq ochiq oydin O'zbekiston an'analariga, qadriyatlariga xilof ish qilyapsiz. Yevropadagi fikrlarni olib kiryapsiz bu yoqqa. Undan tashqari mutasaddilarga murojaatim, shu psixologlarni litsenziyasi bormi? Tekshirish kerak bularni. Nimaga? Bular birodarlar, bir soatlik seansi 2 million turar ekan. Kimligini falonchi demayapman, o'zi umuman psixologlar. Yakka tartibda bo'lsa 3 million turar ekan. So'm. Xalqimizga ham murojaat, voy pulingizni isrof qilmang. Isrof bularni oldiga borib nimani o'rganasiz? Nimani o'rganasiz? Hayotingizni yanada chigallashtiradi bular. Bular psixologlar, psixlar bular. bular aqli raso odamlar emas. Aqli raso odam psixolog bo'lmaydi. Chunki psixologiya ya'ni eng to'g'ri yo'nalishi islom. Islomdan ortiq psixologiya bormi? Islom sizga eng kuchli motivatsiyani beradi. Oilalardagi bo'ladigan muammolarga yechim sifatida sizga Hazrat Rahimahullohning Baxtiyor oila degan kitobini tavsiya qilaman. Oling, o'qing. U kitobda er nimaga kerak deyilmagan. Oila nima uchun kerak deyilmagan. Mabodo deyilgan bo'lsa, uni nima uchun kerakligini isbotlab bergan kitob. Bu xotin er nima kerak deyapti-da, suhbatni tugatyapti. Oxirgacha shu gap. Do'stlar, pulingizni isrof qilmang. Agar musulmonchilik ma'nosida psixologlarga borib berayotgan pulim joizmi deb so'rasangiz, isrof deb aytaman men. Isrof. Isrof. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Isrofgarlar shaytonning do'stlari. Qur'on aytadi. Isrof. Psixologga berayotgan pulingiz isrof. Islom tushunchasi bilan, iymon tushunchasi bilan psixologga bormaydi. Aqli raso odam psixologga bormaydi. O'zini oqlayapti yana, chiqib olib turib o'tirishini qarang uni. O'zbek ayoli ommaning oldida shunaqa qilib o'tiradimi? O'tirishini qaranglar bitta, shuni qaytadan ko'ringlar. Yastanib olgan, mana shunday qo'yib, yastanib olib o'tirgan. Ayol kishi sal hayoliroq bo'ladi. U psixolog emas u. U kibrli ayol, u ko'rinib turibdi, hammani bir tinga olmayapti. 99% odam ahmoq, bu aqllik. Mabodo jirillasalar, mabodo bizga nisbatan sudga murojaat qilsalar, qilsinlar. Litsenziyasini tekshirish kerak bularni. Nima sababdan bular xalqni bunaqa boshini aylantirib pulini olyapti? Nima sababdan? Kim bularga huquq berdi? Kim bularga o'zi oilalarini buzilib ketishligi bizda eng katta muammo hozir. Eng katta muammo. Bu xotinlar nima tavsiya beryapti? Yana oqlayotganiga o'ylaymi bularni? Psixologga saplagan pulingiz isrof. Allohning huzurida javob berishdan qo'rqsangiz, psixologlardan uzoqroq yuring. Psixologiya birodarlar, hozirgi kundagi ko'rib turibmiz biz. Psixologik treninglar, darslar zamonaviy folbinlik. Folbinlik qilyapti ular. Keyin o'zini tajribasidan kelib chiqib gapiryapti. O'zini tajribasi, o'zini hayotidan kelib chiqib gapiryapti. Na bir kitob ko'rganini bilmaysiz bularni. Kitobini surishtiringda. Qaysi kitob o'qigansan deyingda. Zigmund Freydning nazariyasi. Oy, Zigmund Freyd galiboylikni ideologiya hisoblanadi. Bu ideologiyani tarqatgan odam. Yevropaning tushunchalarini tarqatishyapti. Ba'zilari u kitobni ham bilmaydi. O'zbekcha yozilganini o'qib olgan. 6 oylik kursdan keyin psixolog bo'lgan.
o'zingizni oqlamang xonim. Siz bu masalalarda o'zingizni sal yig'ishtirib oling. Xalqni aqli bilan o'ynashmang unaqa. 2 soatlik videoyingizni ko'rgan odamman, baribir shu xulosaga keladi, boshqa gap yo'q. Siz o'tda yechim bermagansiz, savolni berib turib, ayollarni qo'zg'agansiz. Yana erkaklarga tegib ketibdimish. Tegmagan bizga. Qaytanga siz haqingizda gapirib, 2 million, 3 million pul berishi mumkin bo'lgan odamlarni ko'zini ochayotganimiz sizga tegib ketgan. Gapni aylantirmang unaqa. Shu kishining turmush o'rtog'iga ham bir iltimos bor. Ayolingizni majburlash qonun asosida taqiqlanganda, lekin biroz tarbiyaga chaqirib qo'ying. Butun boshli o'zbek xalqining erkaklarini ustidan bunaqangi karaka gap gapirmasinlar. Bizga hech narsa tegib ketmaydi. Ayollarimiz alhamdulillahi robbil alamin eriga itoat qilish bilan baxtiyor hayot kechirishligini tushunadi. Eriga itoatsiz xotin hech qachon baxtli hayot kechira olmaydi. Bu qoida bu. Itoatlik xonadonda saodatlik hayot bo'ladi. Er zardalik bo'lsa, ayol pardalik bo'ladi. Ko'chada shu baldir shaldir qilib yurgan xotin, mashinga o'xshagan erkaklarni bir tinga olmayotgan xotin birinchi o'rinda erini bir tinga olmayotgan bo'ladi. Gaplarim qattiq. Buni majburlash statusidan ko'rmasinlar yana davlat janoblari. Men ham o'zimni tavsiyam aytayapman. Ha, ular oila nima uchun kerak desa, qonunga tushovrar ekanda. Men oila kerak desam, qonunga buzgan bo'laman. Xo'p, buzgan bo'lsam meni jazolanglar. Oila kerak. Necha yil o'tirish kerak shuning uchun? O'tiraveraman men. Oila kerak. Biz tirik ekanmiz, oila kerak deya uramiz. Bizni qamasanglar ham oila kerak deymiz. Yevropaning madaniyati kerak emas bizga. Yevropada 10 ta oiladan 15 ta ajrashyapti. Men mubora qilib aytayapman. 10 ta oila quryapti, 10 tasi ajrashyapti. Nimaga? O'shalarda aytayapti. Er senga nima uchun kerak deyapti. Umumiy xulosani shunaqa qilib bog'ladik. Va yana ertagi menimcha ijtimoiy tarmoqda janjal to'polon boshlansa kerak. Lekin buni aytishim kerak.